Assalomu alaykum, hurmatli prezidentimiz Shavkat Miromonovich. Bizlar ana O'zbekiston fuqarolari hammamiz sizni hurmat qilamiz. Chunki sizni odil prezident deb bilib kelganmiz. Shuni deb bilamiz ham. Shuning uchun biza faqatgina oxirgi tochka uje sizga murojaat qilishimiz qoldi. Chunki bizlar Buxoro viloyatining Buxoro tuman yangi turmush jamoatining Turkom MFyi Qayrag'och qishlog'ida istiqomat qiluvchi fuqarolarning bir qismi biz. Bizlarni murojaat qilishimizdan maqsad hozir ana biza necha yildan beri yugurib yurimiz, muammolarimiz juda ko'p. Yashash sharoitimiz juda og'ir. Chunki bizlar to'g'ri ukun yaqinda siz Buxoroga kelib ketdingiz, shu Turkonga ham kelgan ekansiz, vazirlaringiz kelgan, siz emas-u, lekin bu ichkari qishloqgacha, ichkari ko'chalargacha kirilinmagan. Lekin shunda ham muammolarni ular bilgandir. Bizlarda gaz umuman yo'q. Ana bor daraxtlarimizni cho'pib, bachalarimiz kasal bo'lib o'rgandan keyin yo'qib ishlatdik. Ko'mir sotib olaylik desak, mablag'imiz yo'q. Olaydigan masalan meni o'zimni shaxsan pulim farrosh bo'lib ishlayman 580 ming. 200 dan ziyodi yo'l ko'rib kelsa 300 ming pulga qanday qilib kun ko'rishimiz mumkin? Svetka to'laylikmi, gaz balon sotib olaylikmi yoki non sotib olaylikmi? Bo'ynimiz faqat qarz bilan kunimiz o'tadi. Ana endi suvga kelsak, ichimlik suvimiz ham muammo. Hozir bizaga shu dastur, qishloq dasturiga kiritilimiz, biza Turkom ana shu yangi turmush Turkom mahallasi, lekin unda ham aylo katta yo'lni taxlayaptilar, faqat yo'lni taxlab katta trassadan suv olib o'taykanlar. Qolgan ko'chalar har kim o'zi pul yig'ib olishi, o'tkazishi kerak ekan. Lekin ana lekin shunday oilalar borki, ular vobshe mablag'i yo'q. Masalan, meni o'zimni oling. Men ham bir beva ayolman. Yakka shu bachalarni katta qildim, boquvchim yo'q. Xo'jayinim oldin 14 yil kasal bo'lib yurgandilar. O'sha kishini bir o'zim tortganman. Mahallaga murojaat qilganimga mahalladan umuman najot bo'lgani yo'q. Shuning uchun ham turib Rossiya ketgandim. 14-yilga xo'jayinim vafot etdilar. Undan keyin ham hozirgacha ham Rossiyaga yuruvdi, lekin ming afsuski Rossiya hozir yopildi. Endi mablag'imiz ham yo'q, ishimiz ham yo'q, pulimiz ham yo'q. Shu vaqtgacha o'sha yerni puli bilan ko'mir sotib olib, o'tin sotib olib, uyimizni isitib keluvdik. Endi bo'lsa hech nimamiz yo'q. Bu muammomizni hal qilib berasiz degan niyatda biz. Bizlar butun ana shu yerda bir necha qishloqlarimiz bor. Bizani nimamizni 2004-yildan har bir fuqaro o'zi molini sotib, kimlardir qarz olib, ana bunday o'zimiz turbalarni tortib gazni olib kelgandik. Lekin 15-yilga kelib bizalardan ruxsat so'ramasdan kimdir o'sha yangi turmushni chetidan katta liniyani kesib ketibdi. Qarzdorlik katta deb. Lekin bizalarni qarzimiz yo'q. Shaxsan meni o'zim 200 ming pulim davlatga qo'lib ham ketdi. Chunki ziyodisi bilan to'lab kelib o'tiruvdik bizalar. Endi kimlar qarzdor bo'lgan? Aytinglar desak, ular mahalladagi ham boshqasi ham aytmaydi. Shuning uchun bu bir bahona edi. Lekin bizalar endi qanday qilib kun ko'rishimiz kerak? Hammani uyida qari odamlari bor, chaqaloqlar bor, hamma kasal bo'libdi, kasallar ko'payib ketibdi. Uylar sovuq. Ana shaxsan o'zimni ham naviram kasal, o'zim necha yotib chiqdim kasal bo'lib. Bu davolanishga pul bo'lmasa, bu Covid kasalligidan ham o'tib ketdik-ku biz sovuqqa kasal bo'lib oxa. Bir murojaatimizni eshiting. Na ichimlik suvimiz bor, na gazimiz bor bizani. Mahalladagilar umuman ishlamaydi. Muammoyimizni aytsak agar, ana 2 kun bo'libdi majlis qildilar, ana shu yo'lni taxlaymiz dedilar, gazni unuting dedilar. Nima uchun endi O'zbekistondan shu gaz chiqadi-yu, o'zimizni shaxsan Buxorodan chiqadi. Lekin nima uchun biza haqqimiz yo'qmi shu gazdan foydalanishga? Axir rayonda bor, shaharda gaz bor.
suv bor, svet bor. O'shalarni misol uchun shu boqaydigan shu qishloq xalqi emasmi? Atrofga bormi? Atrofga bor, Buxoro kolxozda gaz bor, Savxoz 22 ga bor, Xargoshda bor, bizani atrofdagilarimizga gaz bor, bitta yangi turmushda yo'q. Ana hozir agar obod dastur qishlog'iga bizlar kirdik, agar shu yil bizaga shu gazni o'rnatilmasa, biza keyin qaytib bu gazni umuman tushimizga ham ko'rmaymiz. Shuning uchun iltimos sizdan, men ana shu yangi turmushni fuqarolar nomidan aytayapman. Bular ham hozir o'zlari har birlari fikrlarini aytib o'tadilar. Shuni iltimos qilardiki, bizaga shu gazni masalasini hal qilib bersangiz. Gaz, svet ham ko'p o'chadi. Svet kunduzi bo'lsa kechqurun yo'q, kechqurun bo'lsa kunduzi yo'q, kechqurun ham natcha o'ynaydi. Soat ertalab onlayn dars etadi. Yo'limizlarimiz yomon. Remont talab necha yildan beri shunday qarovsiz qolgan. Mana maktablarimiz bor, bolalarimiz qiynalib keladi, ustlariga mashinalar suv sepib ketadi. Mana maktabimizda gazimiz yo'q. Bog'chamizga gazimiz yo'q, gazlarimiz yo'q. Bachalar uydan o'tin olib boradi, aytgan. Uylardan o'tin qilamiz, o'tin olib boradi. Necha yildan beri gaz yo'q. 2005 yil bo'lsa kerak. 2005-yildan keyin bizga gaz bergan yo'q. Yo'qishga narsamiz ham qolmadi. Endi shunga bir amaliy yordam qilsangizlar, iltimoslardan. Ana gazimizga amaliy yordam qilsangizlar. Svetimiz ko'p o'chadi. Svetimiz ham ko'p. Nimasi bu ko'p. Mana shu to'kimiz kam. O'chsa ham lampada yonadi, bir balo qilamiz, lekin o'sha ham bir tekis yonmaydi. O'chadi, yonadi, o'chadi, yonadi. Ayniqsa shu ertalablikka kerak bo'lgan paytda o'chadi. Mana shunaqa kamchiliklarimiz ko'p. Shu kamchiliklarimizga mana endi hozir yaqinda shu obod mahalla dasturiga kiritilgan ekan. Qani bir shu masala bo'yicha bir amaliy yordam qilib bersangizlar yaxshi bo'laydi. Rahmat. Ana shu Selsavet mahallamizni ishchilarini bir almashtirsangizlar. Chunki bularga shu muammolar bilan chiqsak, umuman e'tibor berilmaydi. Salgina agar ziyotroq gapirsangiz, haqiqatni aytsangiz agar, dam o'tir tilingni kesamiz deylar, to'g'ri berarlar. Yoki haqiqatni aytsangiz agar, ustingdan hozir dalolatnoma tuzaman deb bizani qo'rqitarlar. Mayli, men ana shu butun yangi turmushni nomidan gapiryapman. Men roziman. Meni peshonamdan o'tsangizlar ham, qamatasizlarmi? Nima qilsangizlar qilinglar. Faqat shu qishlog'imizga gazni beringlar. Ana shu muammolarni hal qilinglar. Chunki buni yashashdan ko'ra o'lganim afzalroq. Haqiqatni aytib, mayli o'lganim, men roziman shunga. Yordam pulini boshqa ana 2020-yilda Covid masalasi bo'yicha shu sharoiti og'irlarga pul yozilinsin deganga bu endi eshitishimiz bo'yicha men ham bilmayman, men ham shu xalqning ichida yuribdi, bu mahalladagilar o'zlarini yaqinlariga, boy oilalarga yozilgan deb eshitdik. Shuning uchun tuman zam hukmini olib keldim. Men lichna shaxsan o'zim ko'taring, qani shu haqiqatdan rostmi dedim, lekin bermadilar. Buni ko'rish uchun prokuraturaga murojaat qiling deb aytdilar. Vaholanki meni uyimga bir qoshiq unim yo'q. Nonni qarzga olib yeb o'tiribman. Men prokuratura borishga, ularga to'lashga pulni qayerdan olaman? Ana endi bilmadim, balkim kimlardir yolg'ondan tuhmat qilgandir. Shuning uchun shu muammoni ham kelib bir ko'tarsangiz. Chunki shu og'ir sharoiti borlar bor. Ana masalan meni o'zim ham necha oylab yugurdim yordam puliga. Qishlog'imizga bitta sportzal yo'q. Bachalarimiz bir darsdan keyin, ishdan keyin borib shug'ullanadi o'sha narsa bilan. Ana shu narsalarga e'tibor berilmaydi. Bog'chamizga gaz yo'q. Maktabimizga bachalar sovuq nimalarga darsda o'tibdi. Ana shu gaz masalasi bo'yicha gazni e'tibor bersinlar.
ko'mir bilan isitgan bilan darim sovib qoladi-da. Tallasiga kiradimi dars Qishki kiyimlari bilan o'tirib dars o'tibdi o'quvchilar. Sovuq yeb o'tiribdi bachalarim. O ikkovi ham kasal, o qaysi birini men davolataman oxi. Pulim yo'q, xotin ishlamasak biza. O qishloqlarga gaz bersinlar oxi, maktablarga hech bo'lmasa gaz ketsin oxi. Qari bor oxi, yosh bor bera, kasal bu. Sport zal qurib bersinlar. Sport zalni maktabdagina bachalar borib shug'ullanaydi. Hozir qulflab kalitini olib ketaykan bo'lganlar. Qo'ymaydi. Ochgani yo'q yangamlar, bachalar izillab keladi. Bizaga anayda hozir shu qishloq dasturiga kirgan biza suvni katta liniyadan olib kelibdi. Lekin har bir ko'cha o'zi mablag' yig'ib tashlashi kerak ekan. Biza shuni 10 yil burun o'zimiz pul yig'ib, har kim ko'chadagilar yig'ib olib kelgandik. Men ham o'sha vaqt sharoitim yetgancha xo'jayinim xudo rahmatli tirik edilar, bosh bo'lib shu yerlarda qilganda, lekin o'shalar hozir chirib bitdi turbalari. Ana endi bo'lsa hozirgi kunda sharoitimiz yo'q, o'zimizni kuchimiz bilan tortib kelishcha. Shu masalani ham hallasangizlar. Biza Qayrag'oshning 3-ko'chasida yashaymiz. Suv trassa 1-ko'chasidan o'tadi. Hozir o'sha suvni 1-trassadan olib o'tar ekan. Bu yoqqa bizalar tortib kelishimizga mablag'imiz yo'q. Ana shunisiga ham yordam bersangizlar, iltimos. Chunki bizalar sho'r suv ichib, bachalarimiz ham, o'zimiz ham, naviralarimiz ham kasal bo'lib yotibmiz. Pochkalarga toshlar yig'ilib. Bunaqadan bu yoshlar hozirdan kasalman bo'lsa, O'zbekistonning kelajagi yoshlar bilan deyilinadi. Bu kasalman yoshlar bilan qanday qilib O'zbekiston keyin suvni har bir ko'chaga ham olib kelishga yordamlashsangizlar. Chunki bizada mahalla ham, o'sha hukumat tarafdan ham kelgan ham aytib o'tiribdi, faqat katta trassadan tortib ketaykan tamom. Bizalar yana ham qolamiz. Loylarga, yomg'irlarga, satillar bilan 1-ko'chadan olib kelishga juda ham qiynalamiz.